assalomu alaykum xo'sh bugun qaysi mavzuda gaplashamiz o'zimni shu kunlarda o'zimni hayotimda bo'lib o'tgan narsa to'g'risida gaplashamiz bu albatta hammaga qiziq bo'lmasligi mumkin uni tagida boshqa narsa borda shu kunlarda aynan mana shu kameraga olayotgan telefonim bloklanib qoldi bu ancha yildan beri ishlatadigan telefonim albatta bittagina e, e, qo'shimcha telefon bor lekin u e, baribir qo'shimcha asosiy telefon shu bo'lgandan keyin bekilib e, qoldi shu telefon o'zimni aybim bilan bekildi shu e, paytda men bir narsani tushunib yetdim inson o'zini e, qo'lida bor narsani ko'ra olish kerak ekan o'zini imkoniyati bo'yicha o'zini atrofidagi narsalarini e, imkoniyat darajasi bo'yicha ishlatishni bilishi kerak ekan ya'ni qadrlashni bilishi kerak ekan chunki men hmm, o'ylab yuruvdim e, yangi telefon olaman bu eskirdi xullas yangi telefon olaman degan narsa miyamga kirgandan keyin bu telefonni har xil ayblari chiqishni boshladi qatiyapti u bo'lyapti bu bo'lyapti xullas har balo deb ko'rdim <laughs> maqsad buni tagida bu eskirdiyu yangisini olish degan maqsad bo'yicha shu orada telefonim bloklanib qoldi balki bu ham bir <laughs> xudoni ko'rsatgan bir ishidir shu bekilgandan keyin men anglab yetdimki qanchalik bu telefon menga kerakligini e, bu bilan nima demoqchiman insonlar shunaqa darajaga kelib qolganki shukur qilishni bilmaydi albatta shunaqa insonlar ham bor o'zida bor narsaga shukur qilmaydi ya'ni, ki, e, ki yani e, me ki, men kambag'olman yoki e, men qo'lim yupqa menda unda bor narsa yo'q deb e, nolishdi bilishadi lekin shukur qilishni bilishmaydi vaholanki kechagi e, vaziyat bo'yicha men yangi telefon olaman dedim eskisidan ay qidirishni boshladim qo'limdagi narsaga shukur qilmaganim uchun balki shu telefon bekilib qoldi shu telefon ikki uch kun ichida bekilib ochilmagandan keyin men qanchalik bu telefon menga yordam berayotgani menga foydasi tegayotganini anglab yetdim chunki men internetga youtubega instagramga video qo'ya olmadim, montaj qila olmadim. основной ish mana shu oddiygina telefonimda bo'ladi bu bo'lmagandan keyin men cho'loqman ekan. qachonki yangi telefon yoki yangi kamera oladigan bo'lsam keyin meni muhtojligim bu telefonga e, qolmasa kerak lekin kecha men anglab yetdim bu telefon menga anchagina foydasi teggani har taraflama e, men shuni ko'rmayotgan ekanman ko'zim ochildi desa ham bo'ladi shuning uchun hamma e, o'zini atrofidagi bor narsaga shukur e, qilib e, va to'g'ri foydalanishni bilishi kerak qarashi kerak ekan chunki u boshqa insonda bor narsa sizda yo'qdir lekin sizda bor narsa unda yo'q shu hmm. uchun hamma narsadan unumli foydalanishni o'rganishimiz kerak